Oppa yomon ko'rinyapti. Mana oppa yomon ko'rinyapti. Bog'chaga tashlaymiz-da, peshanada jo'ralar kuladi. She'rlarni aytib qo'yadilar. Qanaqa she'rlarimni? Topishmoqlarni ayt. Aycha, aycha, jon aycha, yalpoqlaring neracha, atrofingdan aylanib, qo'shiq aytadi baycha. Men aychaman, aychaman, men xursandman baychadan, atrofimdan aylanib, qo'shiq Hech charchamang. Hech aychaman, chaychaman. Yana. Hassa tuq-tuq qilyapti, buvi jonim kelyapti. Men ochaman eshikni, tez ochaman eshikni. Uyga qaytsa buvimiz, noyga to'la uyimiz. Men quyaman paypastuq, tez quyaman paypastuq. Buvim yuzi maydonday, yilping usti menga bey. Men yilpiyman buvimni, tez yilpiyman buvimni. Dadamlarni boqqansiz, oyimlarga yoqqansiz. Topishmoq-u ertakka buvijonim chaqqonsiz. Yomg'ir yog'aloq, yam-yashil o'tloq. Endi ekinlar chiqarar quloq. Yashnasin dala, ochilsin lola. Qaylar qo'ynida misli salola. Qorbobomiz oppoq, peshonasi yalpoq. Hassa so'zinchoq, xobidona o'yinchoq. Qorbobomiz oppoq, peshonasi yalpoq. Hassa so'zinchoq, menga bering o'yinchoq. Qorbobomiz qop-qora, peshonasi dabdala. Hassasi qimir qiyshiq, qopida bor katta teshik. Yana nima edi? G'ozlar haqida. G'ozlarim g'ag'aq, kelingiz qo'rqamiz nimadan, bo'yidan. Kungiz g'ag'ag'ag'aq. Kartoshka haqida. Kartoshka haqida. Goh uxlayman to'ybacha, goh pisaman soyvada. Qovurmada qaynayman, mastavada o'ynayman. Endi svetofor haqida. Yana nimadan buyosim kerak? Buni burugini noformulanga bo'yakang, mana bunga. Noforma? Burugini, burugini. Buruk? Buruk mana. Trikosini. O'ng qo'lingga ushlab. O'ng qo'lingga ushlab, buni qo'ydi bu yoqqa. O'tib ketdi. Ya salgina farq qilmaydi. Endi davom ettiraver. Jiyda haqidagi topishmoqni aytgan? Jiyda haqida? Yo'q, topishmoq emas. Biza she'r aytyapmiz-ku. G'ozlarim. Uni aytding. Nima, svetofor haqida. Qizil, sariq, yashil, unda qonun mujassam. Qoidani buzmasang, yo'lovchisan chinakam. Keyin Alisher Navoiy haqida bo'ldimi? Yo'q. Yana nima haqida? Fil haqida-chi? Ha, bor. Fil fontanda cho'mila, haqida cho'mila. Sezuvchi to'qidi, sarillatib o'qidi. O'ytamkak, hoy o'ytamkak, o'yga to'qqizdan jimdak. Bo'ldi. Yana borku. Qanaqa? Asal ayiq haqidaki. Ayiq asal yaladi, asal aytaladi. Tamom. Bo'ldi. Endi 3 yoshdan oshyapman-chi. 3 Kuchli osyapman, dadil qadam bosyapman. Orzularim bajahon, bo'lay vatanga posbon. Endi anavi uzun terakni aytib ber topishmoqda. Uzun terak jiqilli, uchi mening qo'limda. Bulbullari sayradi, sochi mening qo'limda. Javobi nima? Dutor. Endi yana soya haqida aytsin. Chopsa chopilmaydi, kessa kesilmaydi. Bo'ldi. Tuxum haqida aytsin. Tuxum haqida aytsin. Tuxum haqida aytsin. Et. Bo'ldi. Bilmay ekaningda tuxum haqida. Bo'ldi. Yo, shu ayt. O'chiring. Shuni o'chiraman, tuxum haqidagini aytsang. Qiziqda. Qanaqa? Ikkita tuxum haqida topishmoq borku. Ayt oying o'sani. Pishirsa. Pishirsa osh bo'ladi, pishirmasa tuxum qush bo'ladi. Yana qoziq. Qoziq ustida qoytilmas. Jiyda haqidagisi bir. Bir qop un ichida ustun. O'chiring. Anavini ham aytib ber bittagina. Tog'da Tulaymonni. Tog'da Sulaymonni qo'ydim. Suvda Sulaymonni qo'ydim. Dumalayotgan tosni qo'ydim, tuzsiz pishgan oshni qo'ydim. Javobini ayt qani. Tulki. Baliq. To'g'ri. Toshbaqa. Sumalak. O'chiring. Xo'p, xayrlashaylik, xayr. Xayr. Bye bye.